Alo. Yaxşımı siz? Eşitmi? Ha, kundaş degenim şunaqa boladimi? Nega telefonu uçurup koydiz? Adashdi sinim. Eşitmem. Şaşmıyor opacığım. Bir dertleşeylik. Ölüp mü yengilişim? Bu cobrakemle uyuları mı? Ha. Siz kim bulasız? O kişi gibi onu mu buldu mu? Vay. Ne gibi ahuna kılasız? Ular ki gelleri de. Hudu asa ot yokşap. Dipsin yetkendiler. Ah. Bana yendi. Sütke duygen kızı dik. Masakı yatıptılar. Men ularga xotini bor erkakka o'xshamaysiz desam, ular menga xotinim tarashiga o'xshab tirishib yotadi. Sen esa chirsillab yonasan, bir quchoq olovni o'zginasan deydilar. Jonginam, kim bilan gaplashyapsan? Voy, Jobirjon akam uyg'ondilar. Keyin gaplasharmiz. Kostyumni cho'ntagida pul bor. O'shani olarsan. Ayol kishi yonish uchun erkakda jilla qursa, jindekkina cho'q bo'lish kerak. Ozir qursin ekishdi. Sulayojoyshi. Xo'sh, oyligingdan nima olib bera? Importni ugrayg'im kelyapti. O'zimizaniki bo'lmaydimi? Bo'lmaydi-da. Odamlarga ham hayronsan. Qorozxonni chet elniki desa, yotib olib yalashadi-ya. Sen hali bir zumdani tatib ko'rmabsan. Oliy bug'doy navidan tayyorlangan. Sara masalliq va ziravorlarga boy. Muhimi yod bilan boyitilgan o'zimizning mahsulot. Xo'sh, qalay? Shartli refleks, oyjon. Bir zumda. Yegan sari yegin kelar. O'zbegim mahsuloti. O'zbegim xalqiga. Ladushi! Jobir aka, baribir o'zimizni joylarimizni manzarasi ajoyib. Havosini aytmaysizmi? Shosalim, senga necha marta aytaman. Axir biz sinfdoshmiz-ku. Aka desang, kesadayotganga o'xshaysan. Ishxonada endi mayli, tushunarli. Hey, yo. Siz meni yo'ldan urmang. Biz ham qo'y ko'rmasak ham qiy ko'rganmiz. Yaxshi ham sen bor ekansan. Nima qilishni aytmasimdan nima qilish kerakligini bilasan. Meni ancha erkalatib qo'yding. Aksincha siz meni erkalatib yubordingiz. Oddiy haydovchingizga Matiz sovg'a qilib yubordingiz. O'shanda
Raqiblarim ich kuyuvdi. Bunaqa xotin toyligini hozir boyvachcha akalarim, hatto ukalarga ham qilishmayapti. Sen menga haydovchi emas. Sen meni do'stimsan. Yordamchimsan. Xudo xohlasa, bir ikki rejalarim amalga oshsa, senga atalgan boshqa sovg'alarim ham bor. Rahmat aka. Iloyo dunyo turguncha turing. Shunaqa deng. Qachon? Xo'p, tushunarli. Shosalam? Ha? Sen menga ishxonadan bitta mashina chaqir. O'zing uyingdan xabar olib, Xorazmga biletni harakatini qil. Xo'p bo'ladi. Pasportim senda? Ha, menda. Bo'la qol. Xo'p, tezlashtir. Gulchehra? Gulchehra? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi? Tuzaymisan? Bu senga. Tinchlikmi? Yotibman. Tarashaday tirishib. Bugun 2 kunga Xorazmga uchib ketishim kerak. Narsalarimni tayyorlab qo'y. Men dadamlardan xabar olib chiqay. Keyin birov ishxonaga o'tib kelaman. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, rahmat yanga. O'zingiz tinchmisiz? Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Kecha Jobir akamlar bilan birgamidingiz? Ha. Kechgacha birga edik. Keyin ularni mehmonxonada qoldirib, bir ikki yumushlar bergandilar, o'sha ishlar bilan ketdim. Qaysi mehmonxonada qoldilar? Tinchlikmi, yangi? Meni bunaqa savollar bilan qiynamang, iltimos. Bilasiz-ku, men aka bilan bo'lgan bironta narsani hech kimga hech qachon aytmayman. Iltimos. Aytavering, bu gap oramizda qoladi. Quruvchilarda tunadilar. Nega endi? Doim Aziya Toshkentda qolardilar-ku. Sizchi? Siz qayerda tunadingiz? Aziya Toshkentda. Quruvchilarning telefonini bering. Men bunisini bilmayman. Uzr, yangi. Yaxshi. O'zim topaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'rta ot tergovchi, shunday o'tirmaysizmi? Qonun hammaga bir. Marhamat, opa. Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. Ha, ishlarim bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hojon yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Ha, akam yaxshimi? Jobirbek Shomurodov boshqarayotgan korxona xalqimiz uchun kerakli mollar yetkazib beradi. Eng qizig'i shundaki, uni yo'qolgani hokimlikdan uni so'rashgandan keyingina ma'lum bo'ldi. Na otasi, na xotini uni yo'qolgani haqida murojaat qilmagan.
Uni ustiga Jobirning rafiqasi o'ta sovuqqon javoblar bergan. Loraxon. Xullas, hammasini boshidan boshlash kerak. Yo'qolgan kuni Shomurodov yoshlik pansionatida dam olayotgan bo'lgan. Savollar bormi? O'ktam Botirovich, kechirasiz. Menimcha bergan va'dangizni ishingizdan chiqardingizmi deyman. Yana qanaqa va'da? 3 yildan beri har ta'tilda oilaviy dam olgani borishni rejalashtiramiz. Oxirgi jinoiy ishimni boshlaganimda agar shu jinoiy ishni otsangiz, so'z beraman. Ta'tilingizda sizni bezovta qilmayman degandingiz. Shunga 2 kishilik yo'llanma bilan avia chiptalarni olib qo'ygandik. Ha do'stlar. Ammo shunday gap bo'lgandi. Lekin bu ishni Lolaxon eplaydi degandingiz-ku. Ish surilgan sari gapsiz ko'payaveradi. Jobir Shomurodov ishni otsangiz, mukofot tariqasida boshqarmamiz tomonidan eng zo'r oromgohga 2 kishilik yo'llanmani naqd deb bering Lolaxon. Demak, shunaqa deng. Ha, shunday. Mayla bilaka. Siz qolading. Men o'zim. Yordamim kerak bo'lsa, har kuni shu yerdaman. Rahmat. Jobirjon ora-chora biror soatga chiqib kelib turaman. Ba'zida zarur uchrashuvlar bo'lib qoladi deganlarda rozilik bergandim, chunki kasallari og'ir emasdi. Nimadan shikoyat qilardilar? Ozgina asablari charchaganini aytmasak, sog'lom edilar. Juda ham kam suqmaydilar. Birorta kishi bilan sen menga borganliklarini eslolmayman. O'sha kuni shanba edi. Ertalab soat 9:30larda xonalarga muolaja qilish uchun kirsam, xonalardan chiqib ketgan ekanlar. Shundan keyin ularni ko'rmadim. Assalomu alaykum, otaxon. Va alaykum assalom. Xormi? Keling, qizim. Qishda ham archalarni kessa bo'ladimi? Sovuq urib ketmaydimi? Hech narsa qilmaydi, qizim. Bu archa degan jonivor juda ham beozor o'simlik. Bahorda ish ko'payib, hech narsaga ulgura olmaymiz. Ana shuning uchun ham hozir kesib qo'yapman. Davlatning nafaqasini yeb yotish bizlarga yuqmaydi, bolam. Qarang, bodomlar gullab qoldi. Bu yil bahor ham erta keladimi deyman, qizim. Otaxon. Labbay. Bir oy ilgari shu yerda yotib ketgan mana bu kishini tanimasmidingiz? Ye, bu Jobirbek-ku. Nega tanimas ekanman? Bir kun edeng, menga Rizamat ota navli uzumni katta boshini olib kelib berdi-da. Nusrat bobo, mana shu navidan ham ekin dedi. Ey bolam, ekkanman. Lekin bu bobolar ham hozirgi kunda biznesga o'tib ketgan shekilli. Bir gal echki emar chiqsa, bir gal qizil husayni chiqadi desam, ey Nusrat ota, men sizga Rizamat ota navining eng aslini olib kelib beraman, deydi Baraka Topkir. Jobir aka, siz bilan bo'lgan suhbatda biron kimsadan noligan yoki biron shubhali gaplarni aytmaganmidilar? Yo'q, bolam. Yo'q. Nuqul hazil mutoyiba qilib, odamlarni kuldirib yurardi. Baraka Topkir. Tinchlikmi, qizim? Tinchlik, otaxon. Tinchlik. Rahmat. Sog' bo'ling. Ilohim, tinchlik bo'lsin, qizim.
Hammasi o'qchilik. O'sha yo'lni qo'ng'iroqdan keyin boshlandi. Ular meni oyoq osti qilib tashlashdi. Hali u ayol qo'ng'iroq qilardi, hali bu ayol. Avvalgi tergovchiga o'lib ketsa qutulardim degan ekansiz. Men avvaliga ularni bir jazmandan ikkinchisiga o'tib yuribdilar deb o'ylagandim. Mana oradan bir yarim oy vaqt o'tdi. Boshqa ayollar bilan yursalar ham mayli. Faqat uyga qaytsalar bo'lgani. Bolalarim ham dadam qachon keladilar deb qiynab yuborishdi. Ammo bilasizmi? Shuncha ayollar bilan yursalar ham ular hech qachon meni haqoratlamaganlar. Hatto qattiq ham gapirmaganlar. Faqat o'sha manjalaqlarni qo'ng'iroqlari. Xudoyim. Mayli. Erizni boshqa ayoli bor ekan. Sizga nimaga qo'ng'iroq qiladi? Bilmasam. Ularni telefon raqamlari bormi? Yo'q. Bittasi quruvchilar mehmonxonasidan qo'ng'iroq qilgandi. Quruvchilar mehmonxonasidan? Ha. U mehmonxona qayerdaligini bilmaysizmi? Toshkentda. Siz buni qanday aniqladingiz? Yordamchilari aytgandi. Yordamchilari? Shosalimmi? Ha. O'sha ayol bilan bo'lganlarini aytdimi? Yo'q. O'sha kuni qaysi mehmonxonada tunaganlarini aytdi. Albatta, bu ham meni qistovim bilan. Yana bir savol. O'sha ayol sizga oxirgi marta qachon qo'ng'iroq qilganini eslay olasizmi? To'g'risini aytsam, u ayol qaytib qo'ng'iroq qilmadi. Boshqasichi? Boshqasi o'sha kuni 3-4 marta qo'ng'iroq qilgandi. Eriz yo'qolgan kunimi? Ha. Nima degandi? Erini top ber. Bollardan xabar olmayapti. Bollarimni yeyishiga hech nima yo'qmi? Erini top bermasang sharmandasin chiqaraman dedimi? Xullas. Xullas, telefonimni o'chirib undan qutuldim. Jaburbek, men 5-6 kun dam olib kelaman. Sen meni o'rnimda vaqtincha ish yuritib turasan, dedilar. Biron yangilik bormi? Jabir Shomurodov yo'qolgan kuni siz qayerda edingiz? O'sha kuni men ovga chiqib ketgandim. Avvalgi tergovchiga yozma ravishda ko'rsatma berganman. Jabir Shomurodov Toshkentga borganida doim sizni haydovchi qilib olar ekanlar.
Buna biror sababi bormi? Ha endi. Menga u bu yumushlarni buyurardilar. Maslahatlashardilar. Ularni boshqa ayollar bilan bo'lgan ishqiy munosabatlari haqida nima deya olasiz? U kishini ayollarini tanimayman. Ha. Axyon-axyonda quruvchilar mehmonxonasida qolib ko'ngil yozib turardilar. Mehmonxonasini bilasizmi? Ya, qapaqvos kelay. Ne bilmayman. Bilaman. G'izilat to'bar qilaman. Qani bering. Rahmat. Yuring. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Yo'lda odam mina, qo'rqmang. Quruvchilar dedingizmi? Ha. Eshitmagan ekanman. Qattaydi? Iye. Bilaman deyotgandingiz-ku. Ha, bilaman. Tushuning. Mehmonxonalar ham qo'shiqchilarga o'xshab ko'payib ketgan. Chalqash tuman uraman. Mo'ljalini bilarsiz? Choy ichasizmi? Yo. Kofechi. Kofe ichasizmi? Yo, rahmat. Aytingchi, siz Jabir Shomurodovni yaxshi tanirmidingiz? Shu qo'li ochiq odam edi. Ko'rsam taniyman. Bir ikkita ishga tashib ketgan edi, shu. U kishining sheriklarini taniysizmi? Bu yerga kimlar bilan kelardi? Mehmonlari? Bilmasam, odlarga bir odam kelardi. O'rta bo'yli. Sochlari qoramadi. Haydovchimi tanishimi bilmayman. Ha, keyin odlarga bir ikkita ayollar ham kelardi. Lekin ularni yaxshi eslab qolmaganman. Biror nima sizga tushsa, qo'ng'iroq qilarsiz. Mayli, mayli. Rahmat. Qiziq. Nega Jabirbek Shomurodov bir sananing o'zida ikki mehmonxonada qayd qilingan? Nega? Taajjub. Xargar Shomurodov aynan shu ayolning navbatchiligida qayd qilingan. Fikrimcha, Shosalim nimandir yashiryapti. Qizig'i shundaki, Shomurodovga sodiq hisoblangan bu shaxs uni xotiniga sirni oshkor etgan. Siz quruvchilar mehmonxonasida tunaganini aytyapsizmi? Ha. U Shomurodovning xotiniga quruvchilar mehmonxonasi haqida gapirmasa ham bo'lardi. Chunki Shomurodovning xotini ularning odatiy mehmonxonalardan surishtirganda ham uni eri Aziya Toshkent ro'yxatidan o'tganligi ma'lum bo'lardi. Va yopiq qozon yopiqligicha qolardi. Balki shoshib qolgandir. Shosalimdan Jabirbek Shomurodovning dushmanlari bormidi deb so'raganimda, yo'q. Bilmayman deganda. Vaholanki, saylovchilar bilan uchrashuvda Samoh Galanovich Jabir Shomurodovning jazmani yozgan xatni yig'ilganlarga o'qib bergan. Bu haqda bilmasligi mumkin emasdi. Xatda nima deyilgan ekan? Uchrashuvda qatnashgan mahalla faoli Ro'zmat akaning gaplariga qaraganda, xatda yozilishicha Jabirbek jazmanlarini aldab, soxta pullar bilan hisoblashgan. Mehmonxonalarda buzuqliklar qilgan. Demak, Shosalim o'z xo'jayinini sharmanda qilgisi kelmagan.
Samih Kalonovich yurak xurujidan vafot etgan. Xat ham, xatning muallifi ham noma'lum. Xat Shomurodovni qoralash uchun yozilganmi? Yoki marhum Kalonovichni yoqlash uchunmi? Bu vaziyatga faqat xat muallifi oydinlik kiritishi mumkin. Xo'sh, Sobirova, rejangiz qanday? Shomurodovni uyini va Shosalimni kuzatuvga olish kerak. Men Shosalimni va Shomurodovning xotinini qayta so'roq qilaman. Yana bir jumboq. Nega Shomurodovning otasi bir og'iz ham fikr bildirmayapti? Ismim Tolib. Avvalda masjid tirichilik qilardim. Shunaqa deng. Ha. Xo'jayin, bir narsa so'ramoqchi edim. Bu maosh masalasi qanday bo'ladi? Ishga olishayotganda aytmaganmidi? Aytishdi-yu. Shu cho'g'ini kamroq aytishdi-da. Avval ishxonalarimda xo'jayinni bir og'iz gapi bilan oylikni ko'tarib berishardi. Shunaqa deng. Ha. Mayli, o'ylashib boramiz. Rahmat. Hozircha bo'shsiz. Mayli bo'lmasa xo'jayin. Alo, Baxtiyor Hamidovich. Labay xo'jayin, mendan bemaslahat. Menga yangi haydovchi olibsiz. Asqar akani doktorlar ko'rikdan o'tkazmabdi. Yuragi chatoqmish. Inakin, tunov kuni o'zingiz aytganingizda Asqar akani o'rniga yo'lni qilib yoshroq haydovchi olish kerakmidi degandingiz. Shunga shu bolani ishga ola qolgandim. O'zimga aytsangiz, bironta sinashda bolalarni topardim. Buningiz bozor ko'rgan echkiga o'xshaydi-ku. Echkini ham, qo'chqorni ham oyog'idan osishadi. 3-4 kun ishlasin-chi, ko'ramiz. Yoqmasa dumini tugib yuboramiz. Shu ham muammomi? Ha, mayli. Xo'jayin, mumkinmi? Nima gap? Anavi oldingi shopiriz Jobirbekni xotiniga bozor o'char qilishib yuborgin deganda. Nima qilay? Mayli. Borib yangangga ayt. Meni Shosalim akam yubordilar. U bu yumushlaringiz bo'lsa, qarashib turar ekanman degan. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi. Bo'lmadi. Iya. 5 to'q bilan 47 ni urdingiz, nega bo'lmas ekan? Lekin men faqat 10 ni urardim. O'zi, bu siz to'panchangiz emas. Ko'rib turganingizdek, keyin ishsiz qoldim. Mana shu yerda vaqtincha ishlab turibman. Asqar aka, Shosalim haqida nima deya olasiz? Azali shu odam menga yoqmasdi, Selim. Biron sababi bordir? Shu turqi yoqmasdi, tamom. Jobirjon, Shosalimga har narsani ishonavermang desam, Asqar aka, ba'zi bir odamlarni ko'rish shubhali bo'ladi. Shosalim beg'araz, ichidagini ustiga chiqaradi, qo'yadi, derdi. Rahmatli. Iya. Xudo asrasin, umringiz uzoq bo'lsin. Oxirgi marta Jobir Shomurodovni ko'rganingizda biron shubhali narsa sezmaganmidingiz? Yo'q. Mayda juda olib keldim. Ayolini, bolalarini so'radi. Men sal televizorga tezkorroq o'tirib, ularni ko'rlarini ko'tarish uchun farzandlari bilan shahar aylanganimni aytdim. Birdan xomush tortib qoldilar. Men o'yladimki, oxirgi paytda nima edi, ayollari bilan munosabatlari chatoq bo'lib qolganda, yaralari yangilandi-yu deb o'yladim. Shu payt televizorga qarab, "Podarlanati" deb shartni o'chirib qo'ydilar. Men Jobirbek, tinchlikmi desam, yo o'zim shunday, siz boravering dedilar. Shunda soat necha edi? Soat. Men olardan chiqqanimda 15 takam. Ha, 15 takam ketdim. Tushunarli. Hozir. Alo. Ravshan. Toshkent bilan bog'lanib. Shoshma. O'sha kuni 12-noyabrmidi? Ha.
Ha? 12 noyabrdi. 12 noyabr. 18:00 dan 19:00 gacha bo'lgan vaqt oralig'idagi barcha kanallarda translyatsiya qilingan ko'rsatuvlarni yozib olib, menga olib keling. Birpas o'tirsangiz bo'lardi, singlim. Rahmat. Ha, aytmoqchi. Uzilishlardan oldin Jobirbekni chaqirtirdilar. Keyin ikkovlari ancha qolib gaplashishdi. U yigitga bir varaq xat berganlarini ko'rib qoldim. Yigit ketgandan keyin oldilariga kirganimda xo'ngrab yig'lab o'tirgan ekanlar. Olamdan o'tganlardan keyin Jobirbekni haydovchisi uyiga ancha meva-cheva tashlab ketdi. Ilojimiz qancha? Nahotki o'g'lingiz taqdiriga befarq bo'lsangiz. Assalomu alaykum, efirda tahlilnoma dasturi. 2008-yilda boshlangan jahon moliyaviy iqtisodiy inqirozi jarayonlari bugun qator davlatlarda resessiya, ya'ni yosh avlod haqida g'amxo'rlik qilish, ularning huquq manfaatlarini himoya qilish jamiyatimiz oldidagi ustuvor vazifadir. Shu boisdan mamlakatimizda bolalarga ham katta e'tibor qaratilmoqda. Xususan nogironlik va mehribonlik uylarida, maktab va internatlarda, maxsus maktablarda umuman ta'lim tarbiya olish uchun barcha shart-sharoit va imkoniyatlar yaratilgan. Hozir esa ushbu dargohda farzandlari tarbiya topayotgan bir onaning so'zlarini eshitsak. Avvalo mendek kam ta'minlangan ona uchun ikki nogiron farzandlarni davolash va ularni parvarish qilish juda qiyin edi. Bunday imkoniyatlarni ularga men uyda ham yaratib bera olmasdim. Mana qarang ular qanday baxtiyor. Tarbiyachilari ham juda ham xor, ham mehribon. Eng asosiysi men bemalol ishlashim mumkin bo'lyapti. Menimcha bu gaplarimni hamma ota-onalar, ayniqsa yolg'iz onalar tasdiqlashi aniq. Albatta, yosh onalarimizda mehnat qilish imkoniyati paydo bo'lishi ularni hayotda o'z o'rinlarini topishga, kelajakda ishonch ruhini ta'minlaydi. Ularda o'ziga, vataniga bo'lgan ishonch ruhini yanada shakllantirib, mustahkamlaydi. Qarshingizda baland ustunga o'rnatilgan baxt va saodat, iqbol ramzi bo'lgan xumro qushi namoyon bo'ladi. Alo. Ha, o'rtoq prokuror. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tanidingizmi? Ovozingiz ancha tanish. Siz tergovchi Sobirovani eri bo'lsangiz kerak-a? Mana bu ko'rmaylar. Qoyil. Toshpoch chiqib qolmasin bolam. Ana oyi, qiziz bizni unutib yubordi desak, tanidi-ya. Nega unaqa deysiz? Nega esdan chiqararkan? Dadasi. Oyim keldilarmi? Ha, xonim. Oyijonim sizni ko'rgani keldilar. Qiz bola onasiga mehribon bo'lardi. Bu qanaq qiz bo'ldi? Onam bormi, yo'qmi, demaydi ham deyaptilar. Voy, bolam, unaqa demadim-a? Qarash qo'ying. Ha, Lola? Oyijon, yaxshimisan qizim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni uyaltirib kelibsiz-da.
Senden giden yok. Devletli adamı sen. İş kılıp tınç bu seyle buldu. Hay kızım. Senin bunu daha yer tara kesen bulardı. Köyüm umriden bereket yapsın. Zırvagını ta yarkıp koyup. Oycan gürçün salıveremedim. Menden soru yaptılar. Oycan uzur. İşki birlik gitmen. Hazır yeti baramen. Köyüz yukurşeni vereyim. Hazır. Hey Mekrede. Ha oya. Balan siz soru yaptı. Hop. Labey. Mekrede'ne ki? Non koma gendi. Mabada siz olmadınız mı? Yok olmadım. Oyimle non, piçini, miçini, yana bir düne nasop kiptiler. Dadası. Nabey. Gürçüzü sola verin. Mi hazır yeti baramen. Hop buladı. Ehtiyat bulup kegen. Hı, hop. Labey dedesi. Adaştım şekilli. Tergovchi Sobirova eshitadi. Men Shomurodovning ayoli Gulchehraman. Ha, Gulchehraxon yaxshimisiz? Tinchlikmi, nima gap? Men haligi xatni topdim. Shunaqami? Juda yaxshi. Hozir kelasizmi? Ha. Demak, Shomurodov farangizni televizorda ko'rib hayratlangan. Nega? Nega? Farangiz Shomurodovning xotinlaridan biri ekani aniq. Lekin Shomurodov farangizning farzandlari borligini bilmagan. O'sha kuni masalaga oydinlik kiritish uchun farangizni oldiga boradi. Xo'sh, keyinch. To'xta, yana hammasi jigillashib ketyapti. Farangiz Shomurodovning yozmani bo'lsa, nega har safar uni qayd daftarda ro'yxatdan o'tkazgan? Yo'q. Yopishmayapti, o'rtoq Sobirova. Yopishmayapti. Xat anchadan beri kiymagan kostyumlarni cho'ntagida ekan. Sakina Gazayeva. Gulchehraxon, sizni Jabir Shomurodov yana hammasi yig'ilib ketgani nima uchun daftarda qayd qilingan? Men bilan aloqador bo'lganman. Bundan bexabarsiz, ortdan hech qanday qolgan qolganda yonimga kelardilar. Nima qilishni bilmasdan mana shu xatni yozishga majbur bo'ldim. Endi Sakina Gazayeva. İsmim şuna kadar soğuk buladı mı? İsmini de kuytur ki çıksın. Yenge! Yenge! Amakini mazaları koçup kaldı. Yüreğileri. Zürleyi ben tez yordam çakırayım. Hop. Fakat kımırlatma. Hop hop. Bu şosalı makyanı yenge haydi uçusu. Dada. Dada siz gene mi buldu? Dada. Beni korkutmayın. Nima bo'ldi? Ko'kragim. Qizib ketyapti. Hozir. Dada qimillamang. Qimillamang. Mana suv iching. Svetofordan o'ngga qaylasizlar. Dada. Navro'z ko'cha 16-uy. Bizga nimalar bo'lyapti o'zi? Hech qis yo'q. Ha? Hech qis yo'q. Faqat iltimos. Tezroq yetib kelinglar. O'tib ketadi. O'tib ketadi. O'tib ketadi. Hech qis yo'q, hech qis yo'q. Sizlar chiqib yuringlar, tinchlanganlar yaxshi. Bora qoling. Amaki. Ozgina chidang. Yaxshi, yaxshi. Hozir tez yordam yetib keladi. Hech qis yo'q, hech qis yo'q. Tez yordamni kutib olayma. Siz dadamni oldilar deb o'ptiring. Men hovlida bo'laman. Yaxshi. Sizni Shosalim bilan qanday yaqinligingiz bor? Faqat to'g'risini ayting. Nimalar deyapsiz?
Unda keyingi savolimga javob bering. Shosalim bilan yerizib puli haqida nimalarni gaplashgansiz? Qanaqa pullar haqida gapiryapsiz? O'zingizni osarlikka solmang. Gap nima haqdaligini juda yaxshi bilib turibsiz. Bir kuni Shosalim aka bilan bozor qilib yurgandik. O'sha paytda Jobir akam boshqa xotinlarga ham xuddi shunaqa bozor qilib berasmi deb so'ragandim. U kulib, "Yo'q, pulini beraman" dedi. Keyinchi? Keyin. Qancha pul berasiz deb so'radim. Qo'yaversiz-chi yangi. Boyi pul kamayib qolarmidi dedilar. Nega bularni avvalroq aytmagandingiz? Bu gaplar oramizda qolsin degandilar. Bemor shu yerdami? Tez yordam chaqirtirilganmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Holati qanday? Ko'kraklari qattiq og'riyapti. Assalomu alaykum. Keling doktor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shomurodovning otasi infarkt bo'lib qoldi. Klinikaga olib borib, reanimatsiyaga yotqizib kelyapman. Shuni qo'ng'iroq qilib aytib qo'ysa bo'lardi-ku. Aksiga olib, telefon zaryadkasi o'chib qoldi. Qorning ochmi? Judayam. Kiyimini almashtir. Men ovqat tuzaman. Xo'jayin. Kecha Jobir akaning otalari infarkt bo'lib qoldi. Tez yordam chaqirib doktorxonaga olib bordim. Yaxshi qipsan. Boshqa xabar yo'qmi? Milisalarning ham gapini eshitib qoldim.
Gapir. Nima deyishyapti? Jobirbek o'ldirilgan deyishdi. Nega o'ldiradi? Kim o'ldiradi? Ular uni otasidan gumon qilishyapti. Nega unday fikrga kelishyapti ekan? Umar aka Jobirning otasi. Ularni bironta ham savolga javob bermadi. Uni ustiga manavi kasali. Menimcha Umar akani esi ham og'ib qoldi-yu. Kecha uni doktorxonaga olib ketayotganda galna pechkasini yoqmalaring, qishlari ko'chib ketadi deydi. Hozirgi paytda galna pechkasi qoptimi xo'jayin? Yo tog'a. Shosalim aka. Xo'jayin. Kunduz kuni Jobir akani xotinini Umar akani oldiga olib borib kelganidan keyin qishloqqa borib kelsam maylimi? Tog'am osh beribdilar. Uzoq demasangiz, siz ham yaqinlaringiz bilan o'tsangiz boshimiz osmonga yetardi. Sen bo'lmasa boraver. Mashinani ham olib ketaver. Men o'zim bu yerdagi ishlarni eplayman. Rahmat xo'jayin. Hey, to'xta. Labay. Mana uni kam ko'rsangiz ishlatarsan. Rahmat xo'jayin, rahmat. Xo'p, rahmat. Qilich. Ha, aka. Qayerdasan? Kitobdaman. Tez qarshiga yetib kel. Ishlayman? Gap bor. Shosalim Qurbonovich. Anavi tergovchi keldi. Mayli, kirsin. Assalomu alaykum. Va alaykum. Keling. Shosalim Qurbonovich. Keling, singlim. Rahmat. Shosalim Qurbonovich. Eshitaman. Samoh Kalonovich ovoza qilgan xatni kim yozgan yoki kim uchirgan bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz? Menga afsuski, xat ham buni biladigan Samoh Kalonovich va Shomurodov ham yo'q. Haligi hayronman. Xatni Shomurodovning jazmanlaridan biri yozganligi aniq. Tergovga yordam beradigan biror mulohazangiz bormi? Axir siz Shomurodovning eng yaqin odamisiz-u. Nima desam ekan? Ayollarga boradigan bo'lsalar, yaqin joylarga o'zlar borardilar. Mana oxirgi holat. Hech kim qayerga ketganlarini ham bilmaydi. Ha. To'g'ri. Shosalim Qurbonovich, biz arqonni bo'sh qo'yganimizga mendan hech kim shubhalanmayapti deb jinoyat ustiga jinoyat sodir etmoqchi bo'lyapti. Lekin sizni ayblovlaringiz faqat taxminlar. Biz aniq faktlarga suyanamiz. Uni qo'lga olish uchun bizda hech qanday dalil yo'q. Men shu gal Toshkentdan yetarlicha dalillar bilan qaytaman degan umiddaman. Sizdan iltimosim. Toshkent bilan bog'lanib shahar ichki ishlarining tezkor xodimlari mening ishimga yetarlicha vaqt ajratishlarini ta'minlab bersangiz. Nima qilish kerakligini ularga o'zim tushuntiraman. Ma'qul. Buni hal qilamiz. Sizga nima deb aytardim? Ayol kishiman. Jobir aka ham kelishgan. Boyvachcha, qo'li ochiq erkak edilar. Shunga haligiday Toshkentga kelsalar birga bo'lib turardik. O'xshamayapti Soliyeva. O'xshamayapti. Nima o'xshamayapti? To'qiyotgan yolg'onlaringiz o'xshamayapti. Nega o'xshamaydi? Bilmadim. Avvalgi uchrashuvimizda siz bilan guvoh tariqasida suhbatlashgandik. Endi protokol asosida so'roq qilyapman. Har bir yolg'on so'zingiz uchun qonun oldida javob berishingiz haqidagi tilxatga qo'l qo'ydingiz, shundaymi? Ha. Endi hammasini bir chekkadan oqizmay, tomizmay so'zlab bering. Shosalim bilan aloqangizni, Jabirbek Shomurodovni qanday ilintirganlaringizni, qancha pul undirganlaringizni, xullas,
Hiç nesi işten çıkmasın. Hatta sakin ham. Haklısengiz. Men o'zim nima bo'lganini bir boshdan so'zlab beraman. Videolar ishlayapti? Ha, albatta. Yaxshi. Unda boshladik. O'sha kuni sizni televizorda ko'rgan Jabirbek qanchalar ahmoq qilinganini payqaydi. Meni qamashadimi? Sudda qay darajada tergovga yordam berganligingiz albatta inobatga olinadi. Men Shosalim bilan tanishib, bir-ikki uchrashib, donlashib yurdim. Har gal menga anchagina pul berardi. U men uchun bir avliyoga aylandi. Nazarimda to'shakdan tashqaridagi hamma ishni a'lo bajarardi. Bir kuni u menga yaxshigina pul ishlashi mumkinligini aytdi. Hatto shahardan o'z nomimga kvartira olib berishni va'da qildi. Jabir akaning xonasiga kirganimizda u kishi Shosalimni chaqirtirdilar. Xudo yorlaqab, muxbir singlimiz bizni qarshi shahrimizga bir kelib qoptilar. Ularni ajoyib taomlarimiz bilan siylang. Xo'p bo'ladi. Keyin shahrimizdagi qadam joylariga olib boring. Xo'p. To'g'risini aytsam, men siz bilan tanishganimdan xursandman. Nasib etsa yana bir bor ko'rishamiz degan umiddaman. Bular meni yordamchim. Ko'nglingiz nima tushsa, nima istasangiz, albatta sizga muhayyo etadilar. Albatta. Bu bilan mendan kutilmoqchi bo'lyapsizmi? Yo'q. Bunaqasi ketmaydi. Menga yurtimizning eng namunali tadbirkorlari haqida maqola yozish topshirilgan. Sizning korxonangiz a'zolari, mehmonlari uchun qurilgan ajoyib damoish maskaningiz bor deb eshitganman. Men uni dashaga chiqishga ko'ndirdim. Shosalim, uni sharbatiga kuchli uxlatadigan dorimi yo boshqa narsami qo'shib ichirib yubordi. Jabirga uxlab qoldilar. Keyinchi. Keyin meni Shosalim boshqa xonaga olib kirdi. Hech uni bu ahvolda ko'rmagandim. U meni bo'yinlarimni tishlab, kiyimlarimni yirtib tashladi. Keyin Jabirni yoqasini yirtib, yuzini timdalashibdi bu yerda. Men uni aytganini qildim. Lekin Jabir aka hech narsani tushunmay yana uxlab qoldi. Gulchehra, men aralashib qolgan ishimdanmi? Oy boshi. Azoyib badanimni zirqirashidanmi bilmadim. Lekin rostiga bir yetardi.
sizlarni sudga beraman. Siz kimsiz? Muhbir qiz. Shunchalar ham xo'rlaysizmi? Dod soldim. Iltimos qildim. Bu bo'lishi mumkin emas. Ana bu xezalak shosalimni quvib soldingiz. Endi nima qilaman? Nima qilaman endi men? Iflos shosalim bularni hammasini videoga yozib olgan ekan. Keyin menga qo'yib berdi. Manaman degan aktrisalardan zo'r o'ynaganmishman. O'sha kuni Javor aka menga 15 ming dollar berdi. Shosalim, uyorib beraman. Bahonasi bilan menga 2 ming berib, qolganini olib qo'ydi. 2 oy o'tgandan keyin Shosalim Javor akaga telefon qilib, homilador bo'lib qolibman, deyishimni aytdi. Shosalim yana kattagina pul undirgan bo'lsa kerak. Lekin menga 1.5 ming dollar berdi. Men o'shanda Javor akaga erim o'lgan, farzandim yo'q degandim. Bir kun internetga bolalarim oldiga borgandim. Dabdurustdan intervyu olishdi. Javor aka ko'rib qolishi chimga ham kirmagandi. Kechgacha uydan chiqma. Faqat men senga qo'ng'iroq qilganimdan keyingina telefon qilasan unga. Menga yaxshi haq to'lasangiz, sizni qiziqtirayotgan narsalarga oydinlik kiritaman. Va yechimini topish uchun uzoq bo'lsa ham u yerga siz bilan boraman deysan. U albatta rozi bo'ladi. Shunda qarshiga kirib urushdagi dam oladigan joyingga olib borasan. Tushundingmi? Tushundim. Faqat bir o'zi kelsin. Yaxshi tushundim. O'sha kuni Jobirning xotiniga ham Shosalimning ko'rsatmasi bilan qo'ng'iroq qildingizmi? Xotin kishining makri 40 tuyaga yuk bo'ladi deyishganida
Halkımız aşırı varadı deb o'ylardim. Endi fikirlarim oydinlashyapti. Sizga pul kerak ekan. Shuncha masxaravozlikni nima keragi bor edi? Buni Gulchehraxondan so'rang. Qaysi Gulchehra? Xotinimni aytyapsizmi? Ha. Xotiningiz Gulchehra. Bu mashmashalarning boshida o'sha suyukli xotiningiz turibdi. Bo'lishi mumkin emas. Isbotla. Mashinaga chiqing. Haydovchi kim? Qo'rqyapsizmi? Oddiy taksichi. Borgandan keyin pulini berib yuborasiz. Qo'rqayotganim yo'q. Juda uzoq yurib olmadingmi xonim? Siz hozir ajoyib manzaraning guvohi bo'lasiz. Ya'ni Gulchehraxon bilan Shosalimning ishqiy munosabatlarini. Bu bo'lishi mumkin emas. Gulchehra hozir uyda. Buyoqqa. Shosalim. Ha. Nima? Endi iskvarlik o'tibsan-da. Maqsading nima? Seni pullaringga ega chiqish. Seni harom tomoq deyishganida ishonmagandim. Kim aytgandi? Anavi haydovchimi? Ko'rding. Kattalarning gapiga quloq solmaslik yomon oqibatlarga olib keladi. Mayli. Hozircha seni qo'ling baland ko'rinadi. Men senga va'da beraman, shu gap shu yerda qoladi. Ayt, senga nima kerak? Men aytganingni qilaman. Seyf qayerda? Juda katta narsa talab qilib yubormadingmi? Senga endi hech narsa kerak bo'lmaydi. Bu yerdan tirik chiqmasligingni bilib turibsan. Farzandlaringga ziyon zahmat yetmasin desang, pullaringni qayerdaligini ayt. Shaytonga do'st bo'libsan-da. Ichingni shunchalar patos boylagan ekan bilmabman-a, maraz. Chor ovozingni.
Shosalam. Sen tamam bo'lgan odamsan. Ozgina erkaklik g'ururing qolgan bo'lsa ayt. Gulchehrani xiyonati rostmi? Yo'q. Nega yurdiysan? Men Shosalim jobirni qo'rqitib pulini olsa kerak debman. Uni o'ldirish mumkinligini o'ylab ham ko'rmagandim. Gullar qani. Kimsiz? Sobirova, prokuraturadan. Men hech qanday jinoyat qilganim yo'q. Iltimos, eshikni oching. Sizga bir ikkita savolim bor. Keling. Yaxshimisiz? Marhamat. Yechining. Men hozir. Rahmat. Uyingizda kimdir bormi? Yo'q. Qarab chiqishingiz mumkin. Uyim besaramjaro. Bugun kechroq turgandim. Marhamat, oshxonaga yura qoling. Siz o'tirib turing. Men kiyinib chiqay. Bemalol. İsmi şarifingiz? Sakina Gazayeva. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, siz O'zbekiston fuqarosi emassiz. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. O'zbek tilida juda yaxshi gaplashar ekansiz. Qayerdan o'rgangansiz? Dadam sobiq ittifoq davrida O'zbekistonda uzoq muddat ishlaganlar. Men ham shu yerda katta bo'lganman. Siz bilan Jobirbek haqida gaplashmoqchi edim. Ha. O'zim ham sezuvdim. Uni qallobligini. Qallobligini? Ha. Oldimga kelibsizki, bilasiz, men ora-chora erkaklar bilan ko'ngilxushlik qilaman. Umid ham bilan ham bir-ikki bo'lgandim. Menga bergan dollarlarni bir-ikkitasi soxta chiqqandi. Yaxshi ham dugonam bor ekan. Bo'lmasa qamalib ketardim. Men ahmoq, uni aytganiga kirib, xotiniga qo'ng'iroq qilib, ushurlikni, asabini buzib o'tirim mana. To'xtang, to'xtang. Nima, Shomurodovning o'zi xotiniga qo'ng'iroq qilishni so'raganmidi? Shomurodovingiz yana kim bo'ldi? O'sha Jobirbekda. Xadi? Nima deganda? To'g'risini aytsam, erkakka xos bo'lmagan gaplar. Emushki, xotini hissizmush. Tarashiga o'xshab yotarmush. Xullas, erkakmisan, begona ayol bilan yurganingni xotiningga aytib nima qilasan? Aytingchi. Mana bu xat, siznikimi? Ha. İki kişi gelişti. Jobir muttaham bir vicdonli kishini deputatlikdan surib chiqarmoqchi bo'layotgan ekan. Meni ko'rsatmam adolat topishiga yordam berish mumkinligini aytishdi. O'sha paytlarda meni rosa tuzlagan uchun alamim chiqmasdi. O'ch olish uchun shunday imkoniyat paydo bo'lganidan rosti xursandam bo'ldim. Ular sizni Jobir bilan bo'lgan aloqalaringizni qayerdan bilishibdi? To'g'risi
Bunu o'ylamabman. Menga oldindan 300 dollar pul berishdi. Men shunga surishtirmam o'tirmadim. Mana bular ichida. O'sha kimsalardan birortasi bormi? Yaxshilab qarab ko'ring-chi. Mana Umtahamdan boshqasini tanimayman. Bu kishinichi? Birinchi bor ko'rishim. Demak, Shosalim sizga o'zini Jobir deb tanishtirgan. Jobir Shomurodov mana bu kishi. Demak, sizni Jobirning xotiniga qo'ng'iroq qildirgan Shosalim. Xatni yozdirgan ham o'sha. Nega? Ravshanjon, Sakinaning uyini nazorat ostiga olamiz. Tushunarli. Alo. Shosalim Qurbonovich. Labay. Siz Sakina Gazayeva haqida biror nima bilasizmi? Yo'q. U kim ekan? Bilishimcha, Shomurodovning yozmalaridan biri. Endi eshitishim. Mayli. Xo'p, rahmat. Endi u Sakinaning izidan tushadi. Unday bo'lsa, o'rtoq kapitan, siz bilan ish rejasini kelishib olsak. Sakina bilan qiziqishyaptimi? Demak, uni albatta topishadi. Uni mentlar topmasidan yo'q qilish kerak. Tushundim. Hoziroq yo'lga tushinglar. Katta pul va'da qilib shahardan olib chiqib keyin gumdon qilinglar. Xavotir olma. Shaharda aslo shov-shuv ko'tarmang. Kerak bo'lsa bergan pulimdan avans beringlar. Unaqalar quruq gapga ishonmanglar. Lekin pulni ko'rsatsang ishton bog'lari yechilib ketgan ham o'zlari bilmay qoladi. Xullas, tezlashlaring. Xizmat haqlaring haqida o'ylamanglar. Qancha so'rasang shuncha beraman. Xo'p bo'ladi, hoja. Zo'r ish bor. Xursand bo'lasiz. Kiri. Xo'sh, kimsiz? Nimaga keldingiz? Sizga yo'li ish bor. Bunda bo'lasiz. Yo'q. Mana bunda bo'lasiz. Sizni kim yubordi? Shosalim akam. Men ularni tanirganman. Ha, ko'rsangiz taniysiz. Hatto ular avans ham berib yubordilar. Xo'sh, qachon va nimaga ketamiz? Pastda mashina kutib turibdi. Yaxshi. Men hozir. Siz shu yerda turib turing. Men kiyinib chiqaman. Qimirlama. Qo'lingni. Qarshilik ko'rsatsang o'zingga yomon bo'ladi. Haydovchini qo'lga olinglar. Tushundim. Og'ayni, Sakinani kutmayapsizmi? Qanaqa Sakina? Qimirlama. O'zingni ko'lga qo'yma. Kimsanlari? Qani boshlang. Qanday o'ldirganingizni iloji boricha uzoqroq tushuntiring.
Eşitemem. Şosalım aka. Ceyhan? Ha, nima bo'ldi? Sakinani Chinoz yo'liga olib chiqib, aytganingizdek qildik. Nima qilding? O'rab gapir. Haligiday g'imdon qildik. Ovozing g'alati chiqyapti. Bilmadim. Sovuqqa bo'lsa kerak. Hozirgina ko'mi bo'ldik. Bo'pti, boshqa qo'ng'iroq qilmalaring. Ertaga farangizni oldiga o'tib, suhbatlashlaring. Shubhali narsa sezsang, o'zing bilganingdek ish tut. Dadasi kela qoling, choy tayyor. Vafira, uyg'otsang bo'lmaydimi? Uxlab qopman. Majlisim bor edi. Voy, men qayerdan bilay, shopriz kelganiga ancha bo'ldi. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Bandman. Yaxshimisiz, Jobir aka? Sakina. Ha. Sakinaman. Arvoh emasman. Shosalam Qurbonovich. Jobir Shomurodovning qotilligida gumon qilinib, hibsga olindingiz. Bu tuhmat. Qimirlamang. Tolib? Kapitan Odilov. Gulchehraxon. Xabaringiz bor. Biz sizni xavfsizligingizni ta'minlash uchun hamda ashyoviy dalil sifatida foydalanish maqsadida uyingizga kuzatuv kamerasini o'rnatgandik. Ha, siz Shosalimni o'g'irlikka tushgandagi yozib olingan video lavhalarini ko'rgandingiz. Tezkor harakatlarimiz tufayli buyumlaringizni saqlab qoldik. Olib ketishingiz mumkin. Men nonkor. Bilar bilmay ularni tirikliklarda qadrlarga yetmadim. Bilib bilmay norin qattiq xafa qildi. Uylardan bezdirdi. Kechiring meni, dadacha. Yashashni xohlamayman. Men sizga kelmas. Qizim deganman. Jobir beyni. Chirqatmay desangiz. Bu gapni umuman gapirmang. Yaxshisi. Zuriyatlarini voyaga yetkazing. Tarbiyalang. Bilar. Men bilan
Rahmatli kaynanesi peşini terisge kegen. Menin bir oyog'im yerda bo'lsa. Xullas. Olayman. O'zingiz. Lozim topgan joyga ishlating. Shuni bilingki, shohsalam ajdodlari shaniga tushgan o'chmas dog' haromxo'r qora quzg'un. Rano. Ne bu yapı? Hujjatlarni rasmiylashtirib menga olib kiring. Xo'p, bo'ladi. Keyin qaynatam rahmatlikni, vasiyatini hamda Jobirbek akamlarning ruhlarini shod etish uchun ishga kirishdim. Davlatimiz tadbirkorlikka keng yo'l ochgani uchun va eng asosiysi, barcha faoliyatlar qonun tomonidan himoyalanganligi uchun ham ishlab chiqarishimiz rivoj topdi. Opa, men ham siz kabi tadbirkor bo'lish niyatidaman. Ammo ba'zi bir ikkirchiklarni tushunmay qolishdan cho'chayapman. Shunga men... Singlim, siz asla cho'chimang. Yaxshi niyat bilan ish boshlang. Eng muhimi, halollikka oshno bo'ling. Uyog'iga esa, Xudo madadkor.